ho'p keyingi hikoyat deydilarki bir zolim odam kambag'allarning o'tinlarini arzonga olib boylarga qimmatga sotarkan yani mana shu yerda biroz kitobimiz o'chib qolibdi hop davomini o'qisak tushunib olamiz nima bo'layotganini senku zulmingni bizga qilasan shunday qilolmaysan qodir xudoga yerda yerdaku zulmingni elga qilasan ularning qarg'ishi o'rlar samoga demak boyagi kambag'al o'tinchilar bu zolim odamning qilmishidan arz qilib unga aytishyaptiku şey sen bu zulmingni bizga qilasan lekin bu zulmni xudoga qila olmaysan yerdaku zulmingni elga qilasan lekin ularni u elni zulm ko'rgan elning qarg'ishi o'sib samogacha o'sib boradi o'rlab boradi ya'ni ko'tarilib boradi zolim bu so'zga e'tibor bermadi darg'azab bo'lib qosh qovog'ini uydi quloq solmadi bir kuni kechasi oshxonasidan bir uchqun chiqib o'tinxonasiga tushdi zolimning butun bor bisoti yonib ketdi uning rohat to'shagi o'rnida kultepa paydo bo'ldi ittifoqo haligi pok vijdon odam zolimning uyi yonidan o'tib borardi zolimning o'z oshnalariga bilmadim bu o't mening saroyimga qayerdan tushdi ekan degan savolni eshitgan boyagi aziz kishi faqirlar qalbidan chiqqan ohning o'tidan dedi dilni yaralama ohidan cho'chi bu yara biror kun sirtga tepadi birorta ko'ngilga bermagil ozor jahonni o'rtashga bir oh yetadi insonlarni qalbiga ozor berishdan qo'rqqin deyapti saqlangin deyapti bu ohlar bir kuni kelib orqangga tepadi deyapti o'zing bilmaysan yoqangdan oladi xonavayron qiladi deyapti uyingga o't qo'yadi deyapti borib bisotingdan ayiradi deyapti mazlumni ohidan qo'rq deyapti birorta ko'ngilga ozor bermagin bermagin ozor jahonni o'rtashga bir oh yetadi kayisrafning tojiga shu so'zlar yozilgan edi deb davom etiladi xo'p uzun uzun yillar uzoq umrlar xalqlar boshimizdan bosib o'tadi qo'llardan qo'llarga o'tgan shuncha mulk bizdan navbatdagi qo'lga o'tadi hech kim olib ketmaydi ya'ni hamma tashlab ketadi juda bu dunyoga mukkasdan ketma yopishib olma o'rganib qolma bir kun hammasidan ajralasan hech bir narsa biznikimas hech bir narsa o'zimiz ham o'zimizga tegishli emasmiz shukur qilmaymizda holimizga shu o'rinda aytib ketgan ma'qul albatta biz hayotimizdagi bizga berilgan narsalarni ne'matlarni bir tinib sarhisob qilib qo'yishimiz kerak albatta har bittamiz ham har kuni biz bizga berilmaganlari uchun ohvoq ah chekmasdan berilganlariga shukur qilishimiz kerak masalan deylik bugun qulog'imiz og'rimadi to'g'rimi yo tishimiz og'rimadi to'g'rimi yo ko'zimiz og'rimayapti tish og'rig'i bo'lib tursa bu hayot tatiydimi bizga tatimay qoladi shu tishimiz og'rimagani uchun bugun shukur qildikmi yo'q qilmadik qulog'imiz og'rimagani uchun hmm? suv ichaolayotganimiz uchun suv icholmay qolganlar ham bor bu dunyoda yegan ovqati chiqmay olgan nafasini chiqarishga qiynalib chiqargan nafasini olishga qiynalib o'tirganlar qancha bu dunyoda biz bularni bu narsalarni go'yoki bo'lishi shartday majburday kimdir bizga bu qulayliklarni yaratib berishga majburiyati bordek tutamizda o'zimizni o'shaning uchun yana bularni bilmaganimiz uchun yana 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 ber talab talab lekin shukur qilmaymiz